G'uzor, G'uzor tumani. Qishlog'ingiz nomi nima edi bu? Qishlog'ingiz? G'uzor tumani Martepa mahallasi. Martepa mahallasidamiz. Vahmaga dori qo'yilgan. Ha. Boja 3 yil oldin mana necha yil bo'lgan aytingchi? Aytavering. Men Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanining Martepa mahallasidanman. Ism, familiya. O'rol bovaman. 1950-yilda tug'ilganman. Mening uyimni to'rt qurt bosib ketgan edi. Tondiravonlarimgacha, oshxonalarimgacha, mehmonxona, molxona hamma yerda qurt bosib ketgan edi. Otasiga rahmat, bir ikkita yigit kelib qurtvorini qo'ydi. Hozir qurtdan bir dona ham yo'q. Даже hamsoyalarnikida ham qurib ketdi. Umuman yo'qmi? Umuman yo'q. Bilmayman, shuning onasi bizim hovlimizning tagida yotganmikan? Uyingilar ular yerning tagidan keladi-da. Mulladarmiz. Ha, bu dorilarni chiqargan professor yigitlarni otasiga rahmat, qo'ygan yigitlarni ham otasiga, onasiga rahmat. Xudo Xudovonda kelinlar bilan qo'sha qarib, bolalarni sog' salomat odam qilib millatlar bo'lib yursin. Biz ham millatlarmiz o'ylab. Telefon nomeringizni ham ayting. Telefon nomerim 99lik 99lik 684 86 52 52. 52 mi? Ha, shu. Rahmat.